Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom. Qayerdansiz? Kattaqo'rg'ondan. Samarqand, Kattaqo'rg'ondan. Shunday. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Prinsip ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'ldi. Balandroq gapiring, mashinalar o'tyapti, eshitilmayapti. Ma'qul bo'ldi. Necha pulga qilib berdim? 11,5. 11. Narx navodan ko'nglingiz to'q, a? Bo'ldi ko'nglim. Chiroyli bo'ldimi? Chiroyli bo'ldi, hammasi yaxshi. Mana 1,5ga 2,5 qilib berdik, molga moslab. Ichiga mol, qo'y taxlasa bo'ladi. 15 lik Lasetti balon, balonlar holati yangi. Amortizator reссор bo'ladi. Mana Samarqand mashinasi. Chiroyli qilib berdik. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilaverasizlar. 1 число 17 aprel Samarqand Jomboydan chiqib ketyapti. Samarqand Kattaqo'rg'onga. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilaverasizlar. 4 kun, 5 kun ichida chiroyli qilib taxlab beramiz. Tog'a, ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'ldi, zo'r. Obunachilarga nima deysiz? Obunachilaringizga kelingizlar, yasatingizlar, foydalaningizlar. Bitta layk ham bossin, ha? Bitta layk bosib qo'yingizlar mana shu yigitga. Mana. Arslonboyga. Mayli, tog'a, yo'lingiz bo'lsin. Mayli, sog' bo'ling. Mana 1,5, 2,5 molga moslab taxlab berdik. Oldida mol chiqarib qo'yadi boshini. Mana. Samarqand Jomboyda. Kimga shunaqa? Mayli, tog'a, sog' bo'ling. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, zakaz qilaverasizlar. Qashqadaryo, Surxondaryoga отдельный salom. Qashqadaryo, Surxondaryo aktiv bo'lib turibdi. Zakaz beraverasizlar.